Eng mazali oddiy lecho retseptini sizlar bilan bo'lishaman. 3 kilogramm qizil-ko'k aralash bolg'arimizni xuddi videodagi ko'rsatilgandek katta shaklda to'g'rab olamiz. 4 dona piyoz, 3 kilogramm baqlajon. Piyoz bilan baqlajonni ham videoda ko'rsatilgandek katta qilib to'g'rab olish kerak. 4 kilogramm pomidor мясорубкаdan chiqariladi. Qozonga 400 mg yog' solinadi. Piyoz, bolg'ari, baqlajon ketma-ketlikda solinadi. Ta'bga ko'ra tuz, shakar, koreyskiy tuz, priprava, lavr yaprog'i, qora murchlar solinadi. Ustidan pomidorimizni quyamiz. Qozonni tagini yoqib, qaynab chiqishini kutamiz. Qaynagandan keyin yaxshilab aralashtirib, yana 40 minut qaynatamiz. 200 gramm maydalangan chesnok, 3 osh qoshiq uksus solib 10 minut qaynatamiz. 10 minutdan so'ng esa sterillangan bankalarimizni qo'yib bekitishni boshlaymiz. Mazali lecho tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang.